Uyg'onmagan qancha bilmaydi hech kim. Shukurki uyg'onib ko'z ochdik nahor. Kapalak raqsini maysa rangini umrida bir bora ko'rolmagan bor. Ulovsiz piyoda toliqdingizmi? Noshukurlik qilmang, ozgina o'ylang. Oyoq kiyimi bor, ammo kiyishga oyog'i yo'qlarni holini so'ra. Bolalar uyida g'arib go'daklar zor yurar bir marta ona deyishga. Ikkita issiq non oling-da darrov boring onangizni ko'rib kelishga. Xalqqa yetar dildan chiqsa duolar. Qarg'amang noshutroq o'g'ildan to'yib, qaydadir bir ayol o'ksib dod solar. Bola yo'q beshikka boshini qo'yib. Sizni bugun ishdan bo'shatishdimi? Shumi tashvishingiz, shumi muammo? Qarang, o'z uyini bo'shatib qo'yib, muhojirlar yig'lar vatandan judo. Oxirgi chaqani ishlatdingizmi? Xudo yetkazadi banda rizqini. Shifo so'rang xasta bemorlarga siz. Bugun kimlarnidir oxirgi